Ey Oisha dedilar, siz kechqurun 4 narsa qilmagunga qadar uxlamang, 4 ta ishni qilib qo'yib keyin uxlang dedilar. Xatmi Qur'on qilib keyin uxlang dedilar. Payg'ambarlarga salovat aytmaguncha uxlamang dedilar. Musulmonlarni o'zidan rozi qilmaguncha uxlamang dedilar. Haj va umra qilmaguncha uxlamang dedilar. Oysha onamiz hayron bo'ldilar. Ota-onam fido bo'lsin o'zlariga ya Rasululloh. Meni 4 narsaga buyuryaptilar. Men shu o'zlari aytayotgan 4 ta narsani uxlashdan oldin qilishlikka imkoniyatim yo'q-ku meni deganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'rgatdilar. Ey Oysha, sura Qul huvallohu ahadni 3 ta o'qib yoting dedilar. Xatmi Qur'on qilib yotgan bo'lasiz dedilar. 3 ta, bittasi 10 pora yuratda sura Qul huvallohu. 3 dona o'qib uxling, 30 pora Qur'onni xatm qilib uxlagan bo'lasiz dedilar. Menga va mendan oldingi payg'ambarlarga salovat.